Alisher aka, xonandaning yutug'i bu muxlislar tomonidan yaxshi kutib olingani bo'lsa kerak, to'g'rimi? Chunki aynan konsert dasturlarida jonli tarzda qo'shib kuylab, ko'plab insonlarni maqtoviga sazovor bo'lish ham bu san'atkorni o'z oldiga qo'ygan asosiy maqsadlardan biri. Mana ayni kunlarda siz ham juda ham ko'plab muxlislarga ega bo'lgan xonandalardan birisiz desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Hech muxlislaringiz sizga pand berganmi? Endi buni pand bergani deyish mumkinmi, yo'qmi bilmayman. Hayotda o'zi odamga bir qiyinchilik tug'diradigan holatda uni tushunmagan odam bo'ladi. Endi muxlisligi bunaqa deya olmayman, chunki ko'pincha mani o'ylantiradigan narsa shu bir marta ko'rishdingiz. Yana qaytib ko'rishasizmi yo'qmi odamni bilmaysiz. O'shaning uchun iloj boricha bir yaxshi xushmuomalalik bilan boshqa bilan. Albatta, oldingizdagi odam o'zini hurmatini, o'zini chegarasini bilib shuni masofani saqlasa yo'q, umuman. Endi menda unaqa muxlislar yo'q. Ham nima deydi? O'xshatmasdan uchratmaydi deydi-yu. Men yaxshi ko'raman muxlislarni. Nima deganda, shug'roq qo'shiq aytib mana qilib boshlasangiz, o'yinga tushib ketib, g'amgirroq qo'shiq aytsangiz, yig'lashadi. Yig'lagan odamdan yomonlik kutib bo'lmaydi-da. Endi yig'lagan odamki o'zi emas, boshqani holatini ko'rib turib, balkim o'zini hayotidagi voqea emasga kelar, lekin nima deydi? Ko'zdan san'atga oshna odamdan menimcha yomonlik kutib bo'lmaydi. Endi bitta-ikkita tushunmovchilik bo'ladi, u hayot, unda qiziq ham qolmaydi. Alisher aka, hozir mana shu javobingizni eshitib bitta savol paydo bo'ldi. Ko'p xonandalar sizni va boshqa xonandalarning qo'shiqlarini eshitib va kliplarini ko'rgan vaqtida qanaqadir ko'zlariga yosh keladi. Yosh qalqaydi ko'zlariga. Bu qanaqa hissiyot? Bu zo'r hissiyot bo'lsa kerak. Buni men tasvirlab bera olmayman. Nima deganda, ijodkor ko'pincha turib o'ylab qolaman. Aynan o'sha qanaqa ko'nglida, yuragining tubida sezib turadi. Xuddiki nima deydi? G'orga kirib kovlab, shu bir dona tilla tangani qidirayotgan konchiga o'xshataman turib o'zimni. Balkim shuncha harakatim, shuncha qo'shiqni yozib harakat qilishimiz aynan o'sha hayotimizdagi bitta shu qo'shiqni topish uchundir balkim. Lekin shuni orasida qancha odamga yoqadigan ijod namunalari chiqyapti. Chunki o'zimizga yoqmagan qo'shiqni ilinmaymiz-ku birovga. To'g'rimi, muxlislarga? O'zingizga yoqqan qo'shiqni keyin ilasiz. Men ani qo'shilmayman. Men hali yaxshi qo'shiqimni yozmaganman, ma'lumki yo'q. Doim yaxshi qo'shiq, doim yaxshi qo'shiq yozishga harakat qilishni yaxshi ko'raman. Yonimdagilar ham shunga talab ham shunaqa, ularning ham fikri shunaqa. Faqat oxirgi men boyaga aytgan fikrim, balkim qo'shiqni nomi hayot qo'shig'idir. Balkim hammasidan kelib chiqib olgan fikrlaringiz, xulosalaringiz, hayotda ko'rganlaringiz, ko'rmaganlaringiz hammasi birlashib turib, qanaqadir o'sha qo'shiq topilar. Ma'lumki, shu umrini oxirigacha qidiradi ijodkor buni. Baxtlisi yo baxtlisi emas. Chunki muxlisi bor san'atkorning o'zi baxtli san'atkor. Endi o'ta baxtlisi shu qo'shiqni topgan san'atkor bo'lsa kerak, ma'lumki.